Alo. Alo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Alo. Alo. Kim u menga telefon qilgan ekan janga? Tushunmadim. Kim? Kim deysiz? O'shboymisan? Nima? Kimsan emasam? Kim kerak sizga? Janga mana shu nomerda menga telefon bo'ldi hozir. Yo'q, adashyapsiz. Ha, men endi talab qilib yotgandim. Qo'taqa telefon qilasan bu bilmasang bu nomerga. Sen uni ham olmay so'kinyapsan. Gandon kim Qo'tingga deysiz? qo'taqa men endi tarat olay turdim mana yerda. Endi tarat qilaman deb yotgandim. Sikkanim bor man, tushundingmi? Qo'taqa telefon qilasan bu nomerni bilmasang. Kimsan o'zi? Yo'q, o'zingga sikkaman, telefon olganim yo'q deyapman senga. Aka? Uni olma. Deb shu gapingni men 2 soatdan beri mana o'zim televizor ko'rib hozir kampirni sikib endi tarat qilib chiqayin deb keldim. Nima qilayman? Yo'q, sen qo'taqa menga baqirasanmi? Qo'taqa telefon qilasanmi bu nomerga bilmasang sen. Gandon, sen telefon qilasan, uni olmay chiqaraman sen. Janga chiqdi-ku mana shu nomerda. Mana shu nomering chiqib keldi mana ko'takasiga kim qayerda nomerlar? 100 So'kinmay gapir, so'kinmay gapir, uni olmay chiqaraman sen gandon. Sen bilmasang nomerga telefon qilaverma. Voy billa gandon, telefon qilganim yo'qmi? Yo'q, sen xafa bo'lma bolam. Men hozir aytyapman, endi men tarat qilib yotgandim. Sen menga telefon qilib qo'ymayapsan hozir. Nima gaping bor? Men seni O'rishboyning nevarasimi deyapman sen. Kallangga qutoq bila. Yoshingga sikay. Qo'tag'an qilib chiqqan bo'lsa bir supuga savol qilishga menga nima uchun telefon qilasan menga? Men kelolmadim sana telefonda gaplashgan. Sen kim bo'lmasin gandon. Inamning nomiga o'xshasa nima bitta bundaqa nomer bitta menda bormi qilishga? Qilib yotibdi-ku har joyda shunaqa nomer bo'lib yotibdi. Sen yipamisan sen nima deyapsan og'zingga qutoq. Sening oting nima o'zi? Nima kim bu? Sikaman aka, qiziqmi? 70 boy? 120 boy, nima edi? Gaping bor. Onangni ko'takasiga 70 ta tug'ilganmisan sen nima? To'kinmay gapir, bobang olmay chiqaraman sen gandon sho'rva. Qo'taqa telefon qilasanmi bu nomerga? Men endi tarat olib yotgandim. Telefon qilganim yo'q. Ko'zingga qarab telefon qil, qo'taqa telefon qilasan bu nomerni bilmasang sen. Voy billa. Men senga kelolmadim, men 1 soat 2 soat gaplashib san. Yibammisan sen? Men sen qancha telefon Bugunga qilganim? qarab ko'zingga qarab telefon qil-da bolam. Ko'tmisan, nima sen? Yo'q, Muhammad.